Πάντα, γιατί να συμμιλώσω. Peki, assalamu alaikum. Aleyküm assalam. Yaxşı mısınız? Çerçeve olsun. Oturun siz mi? Olur. Otobeki keyfiyatlar kanaka. Yaxşı, Allah'a şükür. Barbar hamma sanatkorda heyecan bo'ladi. Endi barib sizni deb odamlar keladi-da. Endi har safar barib boshqa dastur. Har safar 100%ga amin bo'la olmaysiz-da endi. Dasturimiz yoqadi, hammaga manzur bo'ladi deya olmasligingiz o'zi va bu eng qizig'i endi jonli. Shuning uchun agar fonogrammada bo'lganda ham balki hayajonlanmasdingiz. Shu jonlida bo'lganligi uchun mana qishki kuni hozir ashulachilarimiz ham o'zim ham hammamiz ham oz-moz baribir shabadalash bor. Shuning uchun endi o'sha umumiy hammasi bir bo'lib yengil hayajoni bor baribir. Bugungi konsert dasturini o'tgan yilgi konsert dasturidan farqi nimada? Bugun yangi taronalar, yangi qo'shiqlar. Yangi qo'shiqlar albatta. Endi har yili konsert qo'yishdan murodam baribir muxlislarimizni yana shu joyiga jamlash, yana ularga shu qo'shiqlar taqdim etish albatta o'sha konsertdan murodam, o'sha bittikda yangi qo'shiqlarni havola qilish bo'ladi endi muxlislarga. Bu safar ham albatta konsertni avvalida yangi qo'shiqlar bor. Inshaalloh umid qilamiz endi Parvardigorimizni qo'llasin, fayz bersin. Kecha tayyorgarlik jarayoniga keldim. Boshidan oxirgacha kuzatdim va farzandingiz sizni bitta qo'shig'ingizni ijro qildi va siz uzoqdan turib mayin kuldingiz. Shu paytda sizni xayolingizga nimalar keldi? Endi o'sha payt mana batta o'sha siz e'tibor qilibsiz, batta buni o'zini yolg'iz qoldirib bu tomonga borib oldim. Turib o'sha tug'ilgan kuni mana kechagina chaqaloq bo'lib turgan bo'lsa mana bugun ko'z tegmasin. Sekin-sekin endi baribir qondan o'tar ekanda, masalan men ishonsangiz aralashganim yo'q. Umuman qo'shiq ayt. Chunki hali bolalikdan o'zim ham imkon qadar tirishib yurib, o'sha ansambl bilan ishlash, o'zim ustimda ishlaganim uchun o'g'limga maslahat beraman, lekin nimani qana qilyapsan yoki men nima qildim demaymanki, qattadir qoqilsin, qattadir. Qoqilsin, o'zi tura olsin, qoqilib. Ha. O'sha o'zini yo'l qo'ygan xatosini o'zi anglasin. Shuning uchun kecha o'tirib o'sha kulganim boisi kechagina kichkina bo'lib turgan bola bugun mana endi sahnaga chiqib kelyapti deb shunga kulib qarab turdim-da endi. O'zingizni mehribon ota, yaxshi ota deb bilasizmi? Bilmayman endi mehribon otaman. Endi har bir ota-ona mana ota-ona bo'lganingizdan keyin anglar ekansiz, har bir farzand shu yuragingizni bir nima deydi? Kech voz kechib bo'lmaydigan darajadagi bir mevasi bo'lar ekan odamzodni. O'shaning uchun farzandlarni har biri endi bilmadik, endi biz haqiqatan mehri o'ta mehribonmizmi yo o'ta qahrlimizmi boshqa, endi uni farzandlarimizdan so'rasangiz. Biz uchun endi farzandlarimizni ko'zingiz oldida bir cho'g'ni bosib olsa yo ko'zingiz oldida tikon oyog'iga kirib qolsa, xudo saqlasin ilohim, hech bir ota-onani farzandini dog'ini ko'rishdi yoki farzandini bir ozorlanganini ko'rishga yetkazmasin. Bilmadim endi buni, u fikrda endi farzandlarim biladi. Hozirgi Otabek Muhammadzohid 20 yoshli Otabek Muhammadzohidni ko'rib qoldi. Nima deydi? Nimcha shoshqaloqsan deydi. Nimcha yonib kuyasan. Dunyoni qutqarib qolish sani senga topshirilmagan. Sal xotirjam bo'lur deydi. 20 yoshli Otabek Muhammadzohid. Endi hali yaxshi ham odam o'zini o'zi taftish qila olish tuyg'usini odamzodga bergan. Men o'sha o'zimni bolalik o'sha o'spirinlik yillarimdagi yozilgan qo'shiqlarni, ularni ijro etilishi, o'sha payt o'sha davrdagi to'ylardadir, konsertlardadir, syomkalarni ko'rib qolsam xatti harakatlarimni, umuman tezobligimi, juda ham tezligimi hozir anglaymanda, o'shaning uchun kuldim hozir. Otabek aka rahmat. Xudo xohlasa yana intervyularni davom ettiramiz.
Necha yildan beri Otabek akani jamoasidasiz? Men 2009'dan hisoblasak, hozir 14 yil 15-yilga yetib o'tyapti, xolasi. Siz uchun Otabek aka qanaqa insonlar? Otabek aka ko'p Otabek akani darajasidagi ancha-muncha ashulachilarga nisbatan Otabek aka insoniylik bir jihatidan ko'p tomonlama farqli deb o'ylayman. Dilga yaqin, har birimiz jamoadagi har bir insonning fikri bilan, ichidagi hissiyotlari bilan nima qiladigan, o'shalar bilan fikrlashadigan, o'shalarga qarab, ko'ngliga qarab ish tutadigan insonlik jihati bilan boshqa ko'pchilik ashulachilardan farq qiladi deb o'ylayman. Men uchun juda yaqin inson. Assalomu alaykum. Chekka o'tsam maylimi? Yoki? Mayli, mayli. Bo'ldi, bo'ldi. Turavering, turibga turaveraman. Charchamayapsizmi? O'tiravering. Necha yildan beri Otabek akam jamoasida? Xo'sh, 2007-yil bo'lsa qancha bo'ladi? 15 yildan. Ha. 15 yil qoldi. Otabek. Endi Otabekning yaxshi sifatlari ko'p. Tashkilotchi, ijodkor, yaxshi inson. Ishlash qiyin emas. Maroqli ishlash. Talabchan inson. O'ta talabchan. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Charchamayapsizmi? Tinchmisiz? Bo'ldi, bo'ldi, o'tiraveringmi? O'tiraveri. O'tiraveri. Mana jamoasidamisiz? Ha, jamoasidam. Necha yildan beri Otabek Muhammadzohirning jamoasidasiz? Xo'p, biz men shaxsan 15 yildan beri. 15 yil. Birga ijod. Otabek Muhammadzohir qanaqa inson siz uchun? Endi biz uchun eng qadrdon ustozimiz, birinchidan ustozimiz, ikkinchidan juda qadrdon akamiz. Qo'l nima deydi? Qo'li ochiq, yaxshi insonda. Ustoz talabchanlarda? Endi emasmi ishlash? Yo'q, biz chunki talabchilik bizni o'zimizning foydamizga. Bu inson bilan birga oldi yurgan odam bor ekanki, hammasi faqat tepaga qarab o'sadi. Talabchilik, talabchilik yo'q joyda ish bo'lmaydi. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Charchamayapsizmi? Qalaysiz? Necha yildan beri Otabek akaning jamoasidasiz? 2009-yildan beri. 2009-yildan beri. Eng yaqin shogirdlardan birisiz. Otabek Muhammadzohir siz uchun qanaqa insonlar? Men biz uchun shaxsan men uchun nima deydi? Otam kabi. Nafaqat musiqada, musiqa yo'nalishida, san'at yo'nalishida, balki boshqa hayotni har xil inson uchun bo'ladigan sinovlarga, boshqa-boshqa burilishlarga tayyorlab keladigan biz uchun qimmatli vaqtlarni ayamasdan maslahatlarni berib kelayotgan inson men uchun juda ham aziz inson. Juda ham talabchan inson Otabek aka. Albatta, talabchan bu o'zi bo'lmaydi agar talabchanlik qilmasa, mana an'ana bo'lib kelayotgan, mana har yili mana yangi yil oldi konsert Otabek show necha yildirki davom etyapti. Agar talabchanlik bo'lmasa, bular menimcha ular davom bo'lishi qiyin. Yildan ustozni eshitib katta bo'lganman. 97-yildan ustozni ustoz Otabek Muhammadzohirga mehr uyg'onib, ustozning qo'shiqlarini eshitib katta bo'lganmiz. Va Xudoyim bu insonni yaqinida yurishdi. Xudoyimdan so'raganmiz va Xudoyim yetkizdi bizga. Ustoz juda talabchanlarda. Albatta. Sizga qiyinchilik tug'dirmaydi? Albatta, qiyin. Barcha shogirdlarga qiyinchilik tug'diradi. Chunki ustozimizni biz shogirdlar bilamiz qanaqa talabchanligini. Shunga qarab harakat qilamiz, lekin ustozimizni mehribonligi ham bor. O'shanga qarab bizni kechirib, kerakli joyda qo'yib, lekin shungacha Xudo xolasa yetib keldik. Zo'r bo'ldi. Yaxshimisiz? Charchamayapsizmi? Otabek Muhammadzohir jamoasida necha yildan beri faoliyat olib borasiz?
Otabek akam bilan xudo xolasa 22 yil bo'ldi. 22 yil bo'ldi. İşlash qiyin emasmi talabchanlarda ustoz? Talabchan endi shu talabga javob beramiz xudo xolasa. Biz endi yangi qo'shilganmiz. 2 yil bo'ldi. Ustoz talabchanlarda qiyin emasmi? Yo yo, zor. Bizga yoqadi shunaqa talabchanlik. Biz endi keldik. Billa yangi keldik. Ustoz talabchanligiga nima deysiz? Yaxshi, xudo xolasa. Ha. Talabchanlik bo'lish kerak. Bo'lmasa bo'lmaydi. Yo'q, endi boshida talabchanligidan ozgina qiyinchilik bo'lgandek bo'ladi boshki yillarda. Nu, xudoga shukr, talabchanlik bo'lgani yaxshida. Hozir hamma ko'nikkan, hamma shunga qarab ishlaydi. Otabek aka, ya'ni qo'shiqni boshlaganda, siz nimadan qo'rqib turasiz? Yo'q, menda qo'rqish bo'lmaydi, xudoga shukr. Chunki sozandalar tergaganini ko'rganmanda, aksinchasiga gapiradilar. Otabek akada yaxshi tomoniki, ko'pchilikning ichida sen unaqa, sen bunaqa deb turib, ko'pchilikning ichida tashash yo'q. Agar mabodo ayib qilgan bo'lsangiz, kelib turib quloqingizga aytasiz. Ash tomoni yaxshi, uchun Otabek akada unaqa narsa yo'q. Aka charchamayapsizmi? Tinchmisiz? Rahmat. Otabek aka jamoasida qancha yildan beri faoliyat olib borasiz? Ha. Qanaqa insonlar Otabek aka? Nima deb o'ylaysiz? Ya'ni Otabek akani ortiqcha ta'rif shart emas u, hamma biladi-ku. Har doim tarafini olasiz-da? Ay, tarafini oladigan odamda. Misol ijod tomonlama ham, hayotda ham bir boshqacha odamda endi. Birinchidan chestni odam, ikkinchidan o'sha bir ilmi, bilimi bor odam, san'ati ham butun endi biz bir yaxshi ko'ramiz. Hech qachon bir birovga bir baqirib, so'kinib, bir anaqa bir achchiq qilib, bunaqa narsasini ko'rmaganman-da shuncha yil yurib. Hay endi deydi-da doim. Shunisi yoqadi. Endi ijod haqida gapirmay, ijodni bilasiz, sen manga va Otabek ham ijod haqida gapirish. Lekin o'zi hayotda men bir akamni, otamni bo'lib qolgan inson. Yaxshi ko'raman. Otabek akamni qaysi xarakterini o'zingizda amalda qo'llaysiz? Endi doim qo'llash harakat qilaman, hech yopishmaydi menda. Chunki uni o'zingizda bo'lish kerak-da, tabiiy chiqish kerak. Endi bitta tomoni bor, Otabek akam o'sha kitob o'qishi, Otabek akamdan shu kitob o'qishdi. Yaxshi anaqa qilganman deb o'ylayman. Imkon qadar shu ko'proq kitob o'qish, o'sha hazillarimni ham imkon qadar toza, mana bu yilda Toshkentda, Farg'onada 100% jonli ijroda qildi konsertimiz. O'zi doim jonli bo'ladi, musiqalar fonogramma qo'yilar edi. Ularni ham jonli qildi, shu Otabek akamga havas qilib. Atak biroq innamasdi ham, misol fonogramma qilsak ham. Shu dajani chiqib keladigan musiqa orada fonlarni ham jivoy qildi. Shunisi yoqadi. Hozir omon bo'ling. Hammaga salom, o'rtoqlar. Bitta problema mana o'tirmagan turdagi so'zlar chiqib ketib qolyapti qo'shnilar. Bormi bitta yo'g'a? Xo'p, bo'yli bo'lmasa. Bugungi dasturda qanaqadir rol ijro etasizmi? Ha. Bilasizmi, o'zbekda bir maqol bor. Ha degan tuyaga madad deydi. Ajr rol ijro etamiz. Sizcha xolosmi? Bu biz birga ishlaymiz Odabekjon bilan. Bizim filharmoniyaning boshlig'i direktori. Ha, shu. Shunga haya yonida tursak dalda bo'lasiz-ku, dalda bo'lib turibmiz. Endi oxirida bitta epizod bor. Hali qarochilarga bitta odam topish kerak ekan. Palvon odam bo'lish kerak. O'sha palvon menman-da. Palvon rolini o'ynay beraman, yomon rolda. To'r og'iz gapi bor. Lekin baribir hamda ko'rdim. Sal aka iltimosini yodiyolmadik. Yodimaymiz, xudo xolasa. Otabek aka qanaqa insonlar? Muhammad Zohidmi? Ye zo'r odam u, direktor u. Uni yomonlab oladimi? Direktor bo'lgani uchunmi? Yo'q, yo'q. Otabek aka haqiqatda bizga boshliq bo'lmasdan burun ham bilaman. O'sha ijodkor inson-da. Talantli inson. Biroq Xudo bergan bir
Bu ne sesi var da bu yiğitti? Başka sendikalı başlamanın tarafı çünkü izlen uçan. Hiç izle, izleşte durdu muydu? Yanında adam da tek koymaydı da. İşlediydi. Ben şu adamları zor. Biz de şuna akılıp köp, mesela tersirlerle birge birgemiz, kardeşimiz. Dedi ki bugün gözüm çıkışım yok. Dedi ki ama sana da çıkamız. Dedi ki her ne? Yordam o sana. Azlar yaş birleriz mi? Kefetleriz yaş mı? Kadarlarız ki Hasan oldu. Ortadama geldim, parayla yürüdüm. Hozir birinchi sahnaga chiqdingiz. Hayajon bo'ldimi? Kichli, o'ta kichli hayajon bo'ldi. Men uchun dunyoda unaqadir yo'q. Nimatsa shuni sizga sharoit qilib beradi. Buni unaqa inson yo'q bo'lsa kerak boshqa. Men uchun bitta dada. Otabek aka, bugun konsert zo'r o'tdi. Xudo yashkir. Odamlar ancha sog'inibdi. Xudo yashkir. Men buni sezdim. Aha. Endi xatolar ko'p bo'ldi. Endi bu o'zimizga bilinadi. Endi Xudo xohlasa ertaga harakat qilamiz shu bugungi xatolarni takrorlamaslikka. Asosiysi, mana ovozni ham qarang. Tomoshabin xursand bo'ldi. Muhimi ham shu-ku. Endi ertaga ham o'tkazsak, Xudo xohlasa, inshaalloh yaxshi bo'ladi. Repetitsiya vaqtida kolonkalarni yoniga bordingiz, bu ishlamayapti, u ishlamayapti. O'zingiz yugurdingiz-da kecha. Hozir konsert yaxshi bo'ldi, o'tgan yilgidan ko'ra. Har yili men kiraman sizning konsertingizga, lekin bugungi konsert boshqacha bo'ldi. Endi o'sha baribir har bir jamoada jamoani bir musiqa rahbari, badiiy rahbari bo'ladi. Endi nima qilay, mening jamoamda o'sha badiiy rahbar ham o'zim. O'shaning uchun kolonkalarda qaysi musiqa, qaysi qo'shiqda qaysi ovoz baland bo'lishi kerak, boshqa bo'lishi. Endi zvuk rejissyorlar bilmaydi-ku, baribir ovoz rejissyorlari uni bilmaydi. Shuning uchun kecha repetitsiya paytida o'zim borib, qaysi qo'shiqda qaysi nima instrumentlar baland bo'lishi kerak, nima qilish kerak, shuni tushuntirib qo'ydim. Bugun o'shunga ko'ra mana ishonaman, bolalar ham shunga ko'ra yaxshi ishlashdi, Xudo xohlasa. Endi Tangri taolo har safar chiqiladi-ku, har safar tomoshabin yaxshi niyat bilan keladi-da, nimadir olaman deb keladi. Va har safargidan ko'ra yaxshi bo'lish uchun harakat qilinish kerak-da, shunaqa deb o'ylayman. Inshaalloh aytganingiz kelsin, tomoshabinga ma'qul bo'lgan bo'lsin, Xudo xohlasa. Rahmat sizga, salomat bo'ling. Bugun ko'rsatuv uchun rahmat. Ruxsat berganingiz uchun rahmat. Bugun biz Otabek Show yangi yil sonining siz bilmagan kadr orti jarayonlarini taqdim etishga harakat qildik. Ruxsor telekanalidan uzoqlashmang, tez kunda ko'rishguncha.